أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخ الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب، أما أنذرك الشيب، وما في نصحه ريب، ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من Otalik sizga ta'brikliymiz. Xudo xohlasa, وكم تزدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الم Oldi berdi shartnomasi katta tartib ko'rishinglar mumkin. Hech qanaqa kreditlarsiz, qarzlarsiz bizdan hadya sizga mashina, moyi bilan haydalmagan. Tabriklaymiz. Yaxshi xizmat qilsa, bitta o'tirib ko'ring хотя бы. Bismillahirrohmanirrohim.